Orzu dilda yuribdi. Manzilga mashina. Garchi hozir yetmasmiz, Xudo ko'rib turibdi. Shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni burvarmang, boyvachchalik qilvormang, holimizdan kulvormang. Shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda. Nelar bo'lmas hayotda, shunday o'tib ketmasmiz. Oxir tomonga Axirga botgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Korxonamizni deb qo'ydik. Sababi shunga yarasha sarf, shu nomga yarasha xizmatlar zarur bo'lsa, aytaverasizlar. Jamoamiz bilan noldan под ключ topshirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.